fatvoni xato chiqazishligini evaziga azizlar tarixda qonlar to'kilgan hozir ham bor arab diyorlarida ham bo'layapti. afrikada qit'asidagi davlatlarda bo'layapti. somaliy davlatida qancha odamlar shu islomni noto'g'ri talqin qilib bir biriga urush e'lon qilgan mana suriyada ko'rdinglar jihod qilamiz deb ishitchilar qancha odam qonni to'kdi hammasini fatvosida qur'on va sunnatdan noto'g'ri olish nimamish biz xalifalik tuzdik bular kofirlar bularni o'ldirishimiz kerak kofir emas u suriyaliklar musulmon suriyaliklarni aksari musulmon to'g'ri g'ayridinlar ham bor lekin ular o'ldirgan insonlar g'ayriddin emas musulmonlarni o'ldirdi lekin shuni jihod dedi shuni hijrat dedi mana hozirgacha qancha bizni vatandoshlardan o'lganlari va afsus deb qaytib kelayotganlari bor sizlar endi ba'zisini bilasizlar ba'zisini bilmaysizlar shu uchun fatvoning noto'g'riligi nafaqat nizo balki qonlar to'kilishiga yillar davomida urush bo'lishiga sababchi bo'lib qolishi mumkin bundan ehtiyot bo'lishimiz kerak buyuk olimlardan ramazon butiy bir chiroyli bir aqliy dalil keltiradilar aytadilarki tasavvur qiling bolangiz kasal bo'lib qolsa nima qilasiz bolangiz kasal bo'lsa sharta borib tii naboiyi ochib mana uni qorni og'riyapti yoki boshi og'riyapti deb kitobdan masala qidirmaysizda qo'linizga yetaklab yo shipagingizni kiyasiz yok kiymaysiz doktorga chopasiz nega u doktor o'n yil o'n besh yil o'qigan minglab odamlarni amaliyotdan o'tkazib nima ichsa yaxshi nima ichsa zararligini biladida shartta borasizda bolam kasal deysiz qarab beradi de shifo topib ketaverasiz alloh nasib qilsin demak aqli bor inson kitobni tiklamaydi unaqa vaqtda egasiga boradi xuddi shundoq shar'iy hukm undan <molta> ham yomon mayli u bolangizni noto'g'ri davolab qo'ysa kasal bo'lib qolar olloh asrasin o'lsa bitta odam o'ladi lekin dinimizda noto'g'ri fatvo bersa millionlab odamlarni qoni to'kiladi millionlab odamlar adashib ketadi shuning uchun ramazon bui aytadilarki dinni so'rayotganingizda kimdan so'rayotganligingizni dinni amal qilayotganingizda kimdan o'rganib amal qilayotganingizga albatta e'tibor bering deb marhamat qiladilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir kuni sahobalarga suhbat qilib berayotgandilar bir badaviy inson keldida shundoq o'rtaga kirdida matassaa dedi rasululloh sollallohu alayhi vasallam gapirib turibdilar beodoblik qilib qiyomat qachon dedi rasululloh indamadilarda de, so'zlarida davom etdilar va suhbatlarini tugatganlaridan keyin aytdilarki أين السائل عن الساعة؟ قيامة حقدا صورة قانا ها أنا يا رسول الله ممن وش صوال بيرجع دودلر فإذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. أجر أمانة ضايب وس قيامة كتور شندا قال كيف إضاعتها؟ قن يقلب أمانة ضايب ولا دودلر إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. agar ish o'z ahli bo'lmagan egasi bo'lmagan odamga topshirilsa bilginki qiyomat o'shanda bo'ladi <coughs> hozir uzru shariatni e, artist ham gapiryapti shariatni aktyori ham gapiryapti qur'onda kelgan hadisda kelganni bemalol gapiryapibti nima uchun desa aksarini o'sha şey, internetda gapirib chiqishini maqsadi layk like yig'ib obro' topish bu kishim dindan ham chuqur alloma ekan deyish uchun qilyapti azizlar mana shu sizlarga chiqib juma kuni qirq minut qirq besh minut gapirish uchun bilasizlarmi biz qancha o'ylaymiz xalq qandoq tushunar ekan xalqqi biz adashtirib qo'ymasmikanmiz noto'g'ri talqinga sabab bo'lib qolmasmikinmiz deb man shaxsan o'zim bir necha kun o'ylanaman juma mavzusi kelganda va kitoblar ochamiz lekin biz bu mehrobga kelgunimizcha o'n yildan ortiq o'qiganmiz hozir ham o'qishda davom etamiz biz talabamiz ahli ilim emasmiz biz biz talabamiz o'lgunimizcha talaba bo'lamiz arablar aytadi manaaikimda kim, kim man olimman esa u johil ekan deydi astag'firulloh olimlikka davoyimiz yo'q biz bilmaganimiz bilganimizdan juda ko'p lekin bitta domladanmi bitta kitobdanmi bir narsani eshitib qolib shart chiqilib internetda gapirish bu bu dinga da'vat bo'lmaydi bu bu dinni buzib qo'yishlik bo'ladi tasavvur qiling payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan gaplari o'z ahlidan boshqaga berish shu masjid qurishimiz kerak dehqondoni olib kelib shu masjid qur desak to'g'ri bo'ladimi moshinangiz buzilib qoldi zo'r bir doktorga bordizda akademik do'ktorga bordigiza moshinani tuzatib ber dedingiz bu aqlga to'g'ri keladimi u aytadi man odam ustasiman deydi moshina ustasi emasman deydi demak dinni ham ustasiga boring dinni ham so'rayotganingizda dindor va ahli ilm bo'lgan shu ilm ichida yurgan sho'rvaga to'kilgan insondan so'rangki adashib qolmang bugun biz mana shu borada ham ozgina kamchiliklarga yo'l qo'yayotganligimiz uchun bu mavzu ochilingan demoqchi bo'lganim qur'on va sunnatda masala ko'p xuddi aptekaga kirsangiz dori ko'p siz xohlaganini olib ichaverasizmi qorningiz og'risa agar xohlaganingizni olib ichsangiz halok bo'lasiz chunki qorn og'ri dorini o'rniga <laughs> yurakni to'xtatadigan dori ichib qo'yasiz yo bosh og'riq dorini ichaman deb oshqozoningizni o'yib qo'yadigan dori ichasiz din ham xuddi shunaqa qur'on va sunnatdan xohlagan joydan olib ketilavermaydi uni tayyor yechim qilib mushtahid ulamolar mazhab ulamolari yechim qilib berib bo'lgan shuni tayyor oshda <laughs> yeylik bo'ldi boshqa narsa bizdan talab qilinmaydi